o'zbekiston respublikasi prezidentining 2020 yil 30 oktyabr kunidagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosi doirasida viloyat ichki ishlar boshqarmasining shaxsiy tarkib o'rtasida muntazam ravishda sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish va xodimlarning jismoniy tayyorgarligini oshirishga qaratilgan sport bellashuvlari o'tkazilmoqda aytish kerakki so'nggi yillarda ichki ishlar organlari tizimida faoliyat yuritayotgan xodimlarning jismonan sog'lom aqlan yetuk bo'lishini ta'minlashga qaratilgan chora tadbirlar soni va qamrovi tobora kengayib bormoqda masalan tizimda haftaning har seshanba va juma kunlari jangovar va sport tadbirlari kuni sifatida belgilangan qolaversa xodimlar o'rtasida sportning turli yo'nalishlari bo'yicha viloyat birinchiligi bellashuvlarining muntazam tashkil etilishi sog'lom turmush tarzini qaror toptirishda ayni muddao bo'lmoqda ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida o'tkazilgan sportning mini futbol turi bo'yicha musobaqada ichki ishlaroh boshqarmasining sohaviy xizmatlari va termiz shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tuman ichki ishlar bo'limi xodimlaridan tashkil topgan jami o'n sakkizta futbol jamoalari ishtirok etgan musobaqa keskin va murosasiz bahslarga boy bo'lib o'tdi surxondaryo viloyati ichki ishlar organlari soha xizmatlari o'rtasida sportning mini futbol turi bo'yicha musobaqa bo'lib o'tdi ushbu musobaqada to'qqinchi sod tergovchisi jamoasi ham qatnashib faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdi sport musobaqalari ko'proq o'tkazilib tursa har bir soha xizmatlar o'rtasidagi hamkorlik avvalo do'stona munosabat sog'lom turmush tarzi yana ham rivojlangan bo'ladi deb o'ylayman musobaqa juda yam qizg'in bo'ldi birinchi o'rinni olganligimiz bizga yana ham mas'uliyat yuklaydi ya'ni bu keyin kelgusi faoliyatimizda o'z ustimizda ishlashimizda bizga bir motivatsiya beradi musobaqa yakunida faxrli birinchi o'rinni viloyat ichki ishlar boshqarmasi to'qqizinchi son tergov hibsxona jamoasi vakillari olgan bo'lsa ikkinchi o'rinni jarqo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari qo'lga kiritishdi uchinchi o'rin viloyat ichki ishlar boshqarmasi transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi jamoasiga nasib etdi g'oliblikni qo'lga kiritgan futbol jamoalariga viloyat ichki ishlar boshqarmasining diplom va esdalik sovg'alari topshirildi